belasını körü. Toxtagini aylantirib ketyapti. Kör o'zingiz qarab turib. Turib qolma, turib qolma. Ha, qaysi kamera oxiri? Ko'ring, aylantirib ketyapti. Kayta kurun. Erali bereki. Bega çıktı. Jasur bereki. Ke. Ke. Kurash kayta ekan hiç narsa bo'lmagan. Hiç narsa bo'lmagan. Yerga oldi bilan yotgan, sen belvoqdan ko'tarib taylaginsa. Oldi bilan yotgan, pauzda bo'lgan. Yo, oldi bilan yotgan vaqt o'tganda, sen u birdan ko'tarib ketmagansan. Toxtalish bo'lgan. Yo, menga zoting kerak emas. Xalos deyaptingiz ama. Yozam aytibdir, men xudoylik aytayapman. Mendan so'rayapti, olish. Toxtalish bo'lyapti, men qarasam taqimli bo'layapsan. Olish degandan keyin olish peshingni ko'rasan. Xudosi yaxshi bo'ldi. Samarqanddan mana shu yigit Dilshod bilan ismim dedi mana shu ikkovining zotini ustiga 100 ming so'm mehmon keldi. Thank you.
Kolumda otası var. Bana buraya niçeye kıyken bana otu. Baba tabriklaymiz. Rahmat. Nizom polvon. Shuni qishloqda bugun kurash bo'ldi. Nizom polvon. Nizom polvon tabriklaymiz. Undan keyin ham kurangiz yerga tegmasin.